Hayisha Cooking brand dostida tayyorlanayotgan mazali o'zbek milliy taomlari va bir-biridan ajoyib takrorlanmas ta'mga ega shirinliklar buyurtma asosida tayyorlanadi va yetkazib beriladi. Shahar bo'ylab dostavka xizmati mavjud. Shifoxona tong yorisha boshladi. Soat 04:38. Ota deraza yonida tik turib, ko'chaga qarab xayol surib turibdi. Uning xayolida bitta o'y. O'g'lim tuzalib ketarmikan? 3 kun oldin uning 9 yoshli o'g'li og'ir operatsiyadan chiqdi. O'sha kundan beri otaning ko'zlari uyqu ko'rmadi. Doktorlar ham tayinli gap aytishmadi. Bu yog'i endi Xudodan. Aniq bir gap ayta olmaymiz. Kutamiz. Yaxshi niyat qilaylik. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Operatsiyadan keyingi 3 kun juda og'ir kechadi. Agar shu 3 kundan eson-omon o'tib olsak, marra bizniki, deyishdi doktorlar. Mana bugun 3-chi kun. Shu 3 kun ota uchun qanchalik imillab o'tdi. Har bir soat otaning sabrini sinayotgandek ezmalanardi. Nihoyat, bugun kutilgan 3-chi kun keldi. Ota sekin ortiga qaradi. Kravatda o'g'li behush yotardi. Uning bilinar-bilinmas nafas olayotgan ovozi eshitilardi. Ota o'g'lining yoniga keldi. Holsizlikdan oqarib ketgan yuzidan o'pdi. Xiyol jingalak sochlarini sekingina siladi. Yana soatga qaradi. 04:45. Eh, nega buncha ezmalanadi bu vaqt? Tunni o'tkazish, yana bemor oldida o'tkazish naqadar azob. Ota yana deraza yoniga bordi. Yana xayollar dengizga g'arq bo'ldi. Dada, ota kelgan ovozdan seskanib ortiga qaradi. Ha, o'g'li xushiga kelgan edi. U otilib o'g'lining yoniga bordi. Ha, o'g'lim, men shu yerdaman. Suv ichging keldimi? Hech qayering og'rimayaptimi? Dada, onam shu yerdami? Onang? Ha, shu yerda. Boshqa xonada uxlayapti. Opam ham shu yerdami? Ha, o'g'lim, opang ham shu yerda. Akamchi, akam qayerda? U ham shu yerda. Sening uyg'onishingni kutib o'tirishibdi. Bola gapirishga qiynalardi. Buni peshonasidagi ter tomchilaridan ham bilsa bo'lardi. Dada, bir gap aytsam meni urushmaysizmi? Qanaqa gap, o'g'lim? Avval eshitaychi. Men matematika fanidan 2 baho olgandim. Do'stim Ahror bilan kundalikning o'sha varag'ini yirtgandik. Ha, mayli. Birinchi safar o'zing aytganing uchun urushmayman. Bundan buyog'iga endi faqat yaxshi baholarga o'qi, xo'pmi, o'g'lim? Tong yorisha boshladi. Ota bu tongni rosa 3 kun kutgandi. Xudoga shukr, hammasi yaxshi bo'ldi. Xayolidan o'tkazdi ota, o'g'li bilan gaplashib o'tirar ekan. Dada, yana bir gap aytaman, urushmang, xo'p. Xo'p, qani gapirchi, qanaqa gap ekan? Dada, men Mahliyoni sevaman. Rostdanmi, o'g'lim? Xo'sh, u qanaqa qiz? Kimning qizi? Men taniymanmi? Ular orqa ko'chada yashaydi. Dadasi Damas haydaydi. Mahliyo chiroyli qiz. Yuzlari oppoq, sochlari uzun. Faqat doskaga chap qo'li bilan yozadi-da. Daftariga esa o'ng qo'li bilan yozadi. U men bilan bir partada o'tiradi. Bola Mahliyo haqida gapirar ekan,
ko'zlari chaqnab ketardi. Shunaqangi berilib gapirardiki, hattoki dardni ham unutgandi. Ota o'g'lining gaplarini eshitar ekan shiftga qaradi. Axir uning ko'zidan yosh kela boshlagandi. Ota yana bir bor yaratganga shukrona keltirdi. Ey Xudo, na qadar buyuksan. Beadad shukr o'zingga. Dada, sovqotyapman. O'g'lining gapidan keyin ota o'g'liga qaradi. O'g'lining qo'lini kaftlari orasiga oldi. Dada, dada, men juda ham sovqotyapman. Dada, dadajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. O'g'lim, o'g'lim. Bu hayqiriq butun shifoxonani titratib yubordi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.